Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizga dunyodagi 5 ta oddiy joy haqida va odamlar u yerda qanday yashaydiganini aytib o'tamiz. Agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Biz esa mavzuni boshladik. Mumkin o'ylaysizki, siz hayot haqida boshqalardan ko'proq bilasiz. Barchamiz deyarli bir xil tarzda uyg'onamiz. Nonushta qilamiz yoki nonushta qilmaymiz. Kimdir ishga, kimdir o'qishga shoshilamiz. Bekor vaqtimizda dam olamiz yoki kinoga boramiz, do'stlar bilan uchrashamiz. Biroq qachondir bizning o'rtacha marosimimiz ba'zi odamlar uchun yovvoyi va hatto aql bovar qilmaydigan bo'lib tuyulgan deb o'ylaganmisiz? Gap shundaki, bizning sayyoramizda odamlar odatdagidan farqli ravishda o'zgacha hayot kechiradigan shunday chekka joylar mavjud. Odamlar aql ishonmaydigan tarzda yashaydigan joylarni bilish uchun videoni oxirigacha ko'ring. Qani ketdik. Santa Cruz del Islote. Agar siz eng ko'p aholi yashaydigan orol Yaponiya kabi deb o'ylasangiz, adashasiz. Aslida norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Kolumbiya sohiliga yaqin joylashgan Santa Cruz del Islote nomli joy bor. Umuman bu yerga bir qarashda 1200 ga yaqin odam yashaydi. Bu uncha katta emas deyishingiz mumkin, lekin orolning maydoni juda katta futbol maydoniga teng keladi. 1 gektar maydonda shunchalik ko'p odamga va yana 90 ta uy, restoran, maktab va hatto 2 ta do'konga to'g'ri kelishini tasavvur qiling. Qizig'i shundaki, orolda jinoyatchilik mutlaqo yo'q. Eshiklar deyarli hech qachon yopilmaydi va barcha aholi bir-birlarini shaxsan tanishadi. Orolda yashaydiganlar tinch va osoyishta hayotlaridan mamnun. Bu yerda yashash sharoiti juda qiziq. Kanalizatsiya yo'q. Suv haftasiga 3 marta yetkazib beriladi. Elektr energiyasi odatda kechqurun kuniga atiga 5 soat beriladi. Tristan da Cunha. Biz hozir gaplashmoqchi bo'lgan orol bunday ajoyib chiziqqa ega emas. Biroq buni u kamroq odatiy holga keltirmaydi. Tristan da Cunha Atlantika okeanining janubida joylashgan. Bu yerga kelish uchun siz Afrikaning eng yaqin qit'asidan 2800 km masofani bosib o'tishingiz kerak. Bu orol aholisi atiga 270 kishidan iborat va juda o'z miqdoridagi odamlar aslida dunyoning qolgan qismidan butunlay ajratilgan holda yashashlari ajablanarli emas. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, orolning barcha aholisi orolga ko'chib o'tgan 8 ta erkak va 7 ta ayolning avlodidir. Ma'lum bo'lishicha, 270 kishining barchasi qarindoshlar. Orolda yangi odamlarning yashaydiganlari juda kam uchraydi. Bu mahalliy aholi Britaniyadan kelgan muhojirlar bilan turmush qurganlarida yuz beradi. Bu orolda hayot juda qiziqarli. Mahalliy odamlar baliq ovlashadi va yaqinda ko'chalarga chiroqlarni o'rnatish uchun ishtirok etishdilar. Bu yerda shamol ba'zan vaqt shunchalik kuchli bo'ladiki, mayda hayvonlar va hatto qoramollarni havoga ko'taradi. Fuktal. Shimoliy Hindistonda joylashgan ushbu monastir 12-chi asr boshlarida tashkil etilgan. U noyob arxitekturaga ega va sayyoramizdagi eng sirli joylardan biridir. Uning qurilishiga ilhom manbai toshlarni ustida qurilgan qush uyalari bo'lgan. Binolarning bunday g'ayrioddiy joylashganini boshqa qanday tushuntirish mumkin? Kutubxona, oshxona va yashash xonalari g'orning og'zidagi tik joylarida joylashgan. Garchi bu joy sayyohlar uchun ochiq bo'lsa-da, rohiblar juda tanho va alohida yashaydilar. Ko'p narsalarni ko'rsatmaslikka va o'zlarining sirlarini oshkor qilmaslikka harakat qilishadilar. Pitcairn. Agar siz biror bir noddiy g'aroyib joyga sayohat qilishni rejalashtirmoqchi bo'lsangiz, Tinch okeanining janubida joylashgan Pitcairn oroliga e'tibor bering.
Bu kichkina yer uchastkasi. Unga yetish uchun siz Yangi Zelandiyadan 3300 km masofani bosib o'tishingiz kerak. 1930-yillarda bu yerda 200 ga yaqin odam yashagan. Bugungi kunda esa aholi soni 49 kishidan iborat. Gap shundaki, orolda hech narsa qilinmaydi. Mahalliy aholining hayoti 80% sayyohlarga bog'liq. Bunday keskin iqtisodiy vaziyat orol ma'murlarining haddan tashqari choralar ko'rishiga majbur qildi. 2014-yildan boshlab orolga kelib yashashga qaror qilgan har bir kishiga uy qurish uchun bepul yerlar beriladi. Ma'murlar yangi aholiga ta'lim va tibbiy yordam ko'rsatishga va'da bermoqda. Istiqbol jozibador, ammo baribir u yerga borishingizni maslahat bermaymiz. Shuningdek, u yerda juda odamlar kam, ishlash joyi ham yo'q. Tibbiy markazi haftasiga atiga 3 marta ishlaydi. Larin, Kanada. Bizning mavzuyimizning ro'yxatdan oxiri Peruda joylashgan shahar. Larin, Kanada juda yoqimsiz ekologik holatga ega. Bu yerda suvning kanalizatsiya tizimi kam rivojlangan, tuproq simob bilan ifloslangan va harorat 0 darajadan oshmaydi. Oxirgi 10 yilliklarda shahar aholisi 235% ga ko'payib, 5000 ga yaqin bo'lganligi shunchaki hayratlanarli. Sababi nimada deb so'rashingiz mumkin. Albattaki pulda. Gap shundaki, bu joyda oltin rudalarining juda zaxiralari mavjud. Odamlar hatto eng og'ir jahannamli mehnat sharoitlaridan hijolat tortishmaydi. Chunki birinchi oyda ular bepul ishlaydi. Keyin ular o'zlari bilan qancha rudlarni olib ketishiga kuchi yetsa, olib ketadilar. Siz ushbu joylarning birontasida yashashni istagan bo'lardingizmi? Albatta kommentariyada qaysi biriga borishni xohlayotganingizni yozib qoldiring. Bizning bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha.